Kısaca eslatma. Sankt-Peterburg-Moskva, Moskva-Sankt-Peterburg yönelişindeki taksi hizmetleri. İkrom aka, telefon rakamları görüyorsunuz. Jüdayım işonçlı. Ne için tavsiye kılıyoruz bu insanı? Çünkü jüdayım köp yurttaşlarımız herkıl saytlardan oluşadı, pasredniklerle uçuraşadı. Pasredniklere ise öz manzilge eltip koymaydı. Vah okazı, vah okazı jüdayım köp muammolu. Dostlar, birinci koyul öz oborup, öz op keladı. Bemalo hizmetten faydalanışıyla mümkün. Biz bunu tavsiye kılıyoruz. Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar. Slavlamar Rahmonovdan. Mana bugungi chislo kuni lechishi vrach bilan ko'rishimiz kerak edi. Bolnitsaga keldik, lekin vrach bilan gaplashgan paytimiz shu videoda tushuntirib bering hammasini degan paytimiz, men davlat xodimiman. Videoga chiqolmayman, chunki o'ziga yarasha sabablari bor buni. Bizni ham, boshqacha tushunishi mumkin deb vrach hozirgina video, tushishga rozi bo'lmadi, chunki nasıl bo'ladi? Qonun tarafdan ularga bu narsa xilof ekan, chunki chiqmadi. Aka o'z nima deya olasiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Mana keldik, gaplashdik. Hamma gaplarni eshitdingiz o'zingiz ham. Maqsadimiz, gaplashdan maqsadimiz bugungi kunda, hozirgi kunda shu operatsiyasiga qancha yarimidan ko'p pul yig'ildi. Summasi 460 ming so'm hozir yig'ildi. 460 ming so'm yig'ildi. Yana qancha qoldi? 200 ming. 200 ming qopdi. Hammasi o'zlarining nomida, kartasi ham, telefon raqamlari bemalol telefon qilishlar mumkin. Demak, aytdik, shu maqsadimiz mana pul shuncha yig'ildi, shu pulni berib turaylik. Keyin yana yig'ib beramiz desak endi shu maqsadda keldim gaplashishga o'zi, lekin aytdiki, biz kassaga polnisi pul to'lamagunicha biz operatsiyani boshlamaymiz deyishdi. Shunga mana hozir yana boshimiz ham chiqyapmiz. Demak, shu bo'lgan operatsiyasi bo'lishiga yana 200 ming rubl pul qolgan yig'ilish kerak. Mana hozir o'zingiz ham eshitdingiz mana shu doktorning gaplaridan. Nima deya olasiz? Avvalambor hammalaringizga assalomu alaykum. Rustam aka, sizga ham mana katta rahmat. Shuncha pul yig'ib yordam qilyapsizlar aka. Ozgina qoldi, xudo xohlasa shu yana bir yordam qilsangizlar, xudo xohlasa mana shu bolnitsada operatsiya qilib bolamizni sog' eson omon qo'limizga olsak aka, shu orzuyimiz ham, umidimiz ham hammasi shu farzandimizdan-da. Doktor aytdi-ku, gaplashdik. Men ham umid qiluvdim shu aytganingizdan kechaga shu pul boricha to'lab keyin yig'ib panoqlamiz, yotqizamiz deganingizga. Chatda fondlarga murojaat qilinglar dedi. Agar pul yig'ilmayotgan bo'lsa, fondlarga murojaat qilsanglar dedi. Fond yig'ib beradi dedi. Lekin shu fond masalasiga ham murojaat qilmadinglarmi? Fond masalasiga murojaat qildik aka, birinchidan grajdanstvo so'radi. Rossiya grajdanini bo'lsa, keyin bu bizlarni grajdanstvomiz o'tmay ekan, u uni qilsa bo'lar ekan, qachondir uni ham ochredi kelsa, определенный vaqt berar ekan, 6 oymi, 1 yilmi. Hozir o'zingizga ham doktor aytdi-ku, buni ko'p kutilayotgan operatsiya emas. Peki, yana bir shunaqa ayanchli doktor hozir gapirdiki, operatsiya jarayonida hozir ikkita qon tomir joyi ham almashib qolgan ekan. Shunga operatsiya qilgan paytimizda bitta qon tomirini almashtiramiz dedi, o'rniga iskustvenniy qon tomir qo'yamiz dedi. Yasama. Kichkina bo'lganligi uchun kichkina narsa qo'yilar ekan. Qayda siz yoshingizga yetsa dedi, uni o'zgartirish kerak. Yana 10 yildan keyin yana bo'ladik. Shuning uchun ikkinchi operatsiyasi ham bor ekan, bu endi qanaqangdir vaqtdan keyin. 600 mana 62 ming do'sa, nima uchun kerakligi mana hammasi yozilgan. Mana nima uchun mana 1 2 ma pastiga yozib qo'ygan. 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi deb. Mana shu hamma narsasi bu olib pulini to'langandan keyin operatsiya boshlanadi dedi. Mana do'stlar, hamma qog'ozlari nima deymiz? Shu bola operatsiya bo'lib ketishiga xudo xohlasa, endi hammasi xudodan, agar biz shunchaki aytadik, yetkazib beruvchi qo'ldan kelguncha o'zimiz ham yordam qilamiz. O'tgan safargida xudo xohlasa yana qilamiz yordam o'zimiz. Qo'limizdan kelguncha aka. Yurtdoshlar, sizlardan ham so'rab qolgan bo'lardik. Mana shu farzandni bilmadim, aytyapman, balki keyinchalik
Özbekistan kerakli farzdan bo'lib yetishadi. Balki odamlarga foydasi tegadigan odam bo'lar. Hammasi xudodan. Lekin hozirgi kunda mana shuncha pul yig'ilibdi. Общий сумма shuncha, yana shuncha pul qopdi. Pulni bermagunimizcha operatsiya qilmaymiz deyishdi. Bu borga faktlar. Agar bu do'stlar veteranovdagi Детский городской больница 15-чи авангард 15-чи көчө. Мен мало келип көрүшүлөр ам мүмкүн. Ну, салам şu ветеран тарап жашасыңар. Агар имкониятыңар болсо, келип яна учурашып, телефон ракамлар болот, өзүлөр менен гаплашсаңар, жакшы. Адапам бизде колумуздан келгенче амасыны көрсөтөйбүз, мына шуну аракет кылдык, ойладык, яткызып турса болот деп, лекин Мен абсурд розы бөлүшмады. Мүмкүн ма деген. Шуна агар гапларыңыз болсо, гаплериңдер. Акалар, укалар, опалар, мен хамаларыңызга катта рахмат, шунча жардам кылып келиапсыздар. Кулларыңыздан кесе азгина калды, азыраак жардам кылсаңыздар. Дуа кылып, şu фарзантыбызды, мен Рустам ака шаардан келди. Кеп мен больницага кирип, гаплашып, врач менен өзү Ozgina shu bir qadamgina qoldi shu ko'p bilan bo'ladigan ish ekan shunga sizlardan iltimos qilib o'tinib so'rayman shu farzandimiz uchun ozroqgina qoldi yordam qilingizlar iltimos sizlardan yordam qilganlaringiz uchun katta rahmat oldindan rahmat aytaman hammalaringizga birlaringizga ming bersin topganlaringiz yaxshi kunlarga ishlatingizlar Rahmat sizlarga. Yana doktordan so'radik, mana shu summaga hamma narsa ichiga kiradimi deb so'radik. Hamma narsa ichiga kirar ekan, shu bolnitsaga kirishidan to chiqquncha hamma narsa ichiga kiradi. Agar mabodo operatsiya payti nimadir kerak bo'lsa, yana almashtirish kerak bo'lib qolsa, yana qanaqangidir summa qo'shiladi dedi. Lekin biz bittada qilishga harakat qilamiz. Bittada qilish shu mana shu summa bo'ladi deb aytishdi yana. Hammasi aytibdi yana hududdan, hammasini agar operatsiya bo'lgan paytini yana ko'rsatamiz. Bu payt uje mumkin, simat qilish operatsiyadan chiqqandan keyin hammasini uje ko'rsatamiz bemalol. Sizlarga ham rahmat do'stlar, vaqt ajratib ko'rganlar, kimdir yordam bersa Mablag' tarafdan yordam beringlar. Kimdir xabar olmoqchi bo'lsa, kelib xabar olinglar. Kimdir telefon qilmoqchi bo'lsa, kelib telefon qilinglar. Yoki kimdir shunchaki hech qanaqa yordam bera olmay turgan bo'lsa, duo qilib qo'yinglar shu farzand haqqi. Agar malol kelmasa, ushbu videorolikni tarqatinglar kengroq, hamma joyga qo'yib. Shu farzand yaxshi bo'lib ketsa, bu faqatgina xursand bo'lib qolardik. Sizlarga ham aytadiku, kuch quvvat, xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Kelgusi videoroliklarda ko'rishguncha do'stlar, xayr, salomat bo'linglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar.